O'rtoq, sandan ham qarzlarim ko'payib ketdi. O'tgan safar bergan yordamingdan keyin ancha o'zimni o'nglab oldim. Chet elda o'zing qiynalmayapsanmi? Manda hammasi yaxshi, o'rtoq. Ha, Oybek, bir yig'ib qo'yganim bor shu desang. Sanga jo'natsam, bitta yaxshi uy olib qo'ysang. O'zing nomingda turaveradi. Men borsam keyin o'tkazib beraverasan. Nima deysan, o'rtoq? Ye, o'rtoq, menga shunchalik ishonasanmi? He, sanga ishonmasam kimga ishonaman? Qiyomatli o'rtog'imsan-u. Abdullani shilishni boshladi, eshityapsanmi? Xo'p, o'rtoq, nima desang shu. Yaxshi olgin. Xo'p, do'stim, o'zingni ehtiyot Xo'p. qil. Manga qaragin, sigir bilan gaplashib turibsanmi? Kimni aytyapsan? Ye, Abdullani-da. Qachon qaytarkan? Unaqa gaplaringni qilmagin. Yaqinda qaytaman dedi-yu. A to'g'risida, o'rtoq, shu bola chetga ketib, sanga maza bo'lib qoldi-yu. Yo'q joydan uyli, hovlili bo'lib qolding. Yaxshi pulga sotsang ham bo'ladi. Uy o'zingni nomingda bo'lsa. Jinnimisan? Men unaqa bola emasman. Birov omonatiga xiyonat qiladigan. Allo. Adasi, qayerdasiz? Ha, xotin. Uyimizga o't ketdi. O't ketdi. Nima? Va nihoyat qaytibsan-da, o'rtoq. Ha, Oybek ko'rinmaydi. Qo'ysangchi o'shani. Yuribdi ishi bilan. Nimaga tinchlikmi? Gapirma shuni. Tushuntirib gapir. Ishlari ancha orqaga ketgan hozir. Stroykada ishlab yuribdi. Oilasi ham tashlab ketdi. Uyi ham yonib ketdi. Biz hozir uni klubga qo'shayotganimiz ham yo'q. San ham uyingga uxlading shekilli. Uni nomidamidi? Endi ololmasang kerak. O'zi qatta hozir? Stroykada yashab yuribdi. Stroykada? Ha. San ham o'rtog'misan? Shunchalikka borasanmi? O'rtoq, qarzlarimni hammasini qaytaraman. Tupurdim o'sha qarzlaringga. Boshingga shuncha kulfat tushibdi. Shu yolida yashab yuribsan. Bir og'iz aytsang bo'lardi-yu. Bir og'iz. Nimaga olgan uyimizga ko'chib o'tmading? Bolalaringdan, farzandlaringdan uzoqda yuribsan. O'rtoq, u sani omonating. O'chir ovozingni. Biz o'rtoqligimiz oldida uy-joy, mol-mulk, sarriq chaqa. O'rtog'im shunaqa azobda yursa-yu, menga uy tadiydimi? Hoziroq oilangni olasan-da, o'sha uyga ko'chib o'tasan. O'sha yerda yashaysan. O'rtoq, meni qiynama. San meni qiynayapsan. Aytganimni qil. O'sha uy sanga. Shunaqa og'ir kuningda bir kuningga yaramasam, nima qilib o'rtoqman deb yuribman?